farishtalar aytarkan, agar ular do'zaxni ko'rganda do'zaxdan qochishlikka qattiqroq bo'lardilar. Va ashaddalaha mahofatan, mahofatan ol do'zaxdan qo'rqishliklari qattiqroq bo'lardi. Azizlar, shu gap tugagandan keyingi gapni ayta olishga qodir bo'lolmay qoldim. Bu gaplar tugagandan keyin Alloh nima deyishini sizlarga aytishlikka qiynalayapman. Alloh aytarkanki, "Fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum." Ey farishtalar, sizlar guvoh bo'linglar, ularning gunohini kechirdim.